Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, e'tiboringizga keshun yong'og'i yoki hindular yong'og'i haqida ma'lumotlar taqdim etamiz. Hindular yong'og'ining hosili ikki qismdan iborat: mevasining o'zi va uning tepasidagi yong'oq. Ular po'stloqsiz sotiladi. Xaridorlarga qulaylik uchun emas, uning po'stlog'i ostidagi terini kuydiruvchi zaharli yog' mavjudligi uchun shunday qilinadi. Yong'oq iste'molga xavfsiz bo'lishi uchun termik qayta ishlash jarayonidan o'tkaziladi. Keshu, A, B2, B1 kabi vitaminlar, sink, fosfor, kalsiy, temir moddalariga boy. Bunday elementlar to'plami uni antibakterial va antiseptik xususiyatlar bilan ta'minlaydi. Yong'oqning bu turi immun tizimini mustahkamlab, qondagi xolesterin miqdorini normallashtiradi. Shuningdek, yurak-qon tomir faoliyatini yaxshilaydi. Yaponiyalik olimlar ushbu yong'oqda tish emaliga zararli ta'sir ko'rsatadigan mikrob va bakteriyalar bilan faol kurashadigan modda borligini aniqlashdi. Masalan, Afrika shifokorlari tish milki yallig'langanda davo sifatida mayda to'g'ralgan yong'oqlardan tayyorlangan malhamni ishlatadilar. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.